Oybek Tog'a degan kanal bor. Men bunday qiladiku, masalan, translyatsiyalar yo'q qolgan paytlari hamla qiladiku, sizlar bilan Oybek Tog'a, sen odammisan yoki hayvonmisan? Ko'p ol bo'lsa hamda. Lekin Rossiyadan O'zbekistonga uchib ketish mumkin. Koronavirus infeksiyasiga test topshirgan holda. Lekin O'zbekistondan Rossiyaga kelish hozircha faqatgina Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Shod Vlogs yangi videorolikka xush kelibsiz. Azizlarim, bugungi videorolikimizda sizlar bilan birgalikda 1-oktyabrdan boshlab aviareyslar qo'yiladimi? Shu aviareyslar qayerdan bilet sotib olish mumkin va ayrim bir yolg'onchi blogerlarga ответ bo'ladi do'stlar. O'ylaymanki, videorolik sizlarga yoqadi. Azizlarim, videorolik ko'rishdan oldin kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini yoqib qo'yish esingizdan chiqmasin. Videoga like bo'lsin, videodagi fikr va savollaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Qanunda videorolikni boshladik. Xo'sh azizlarim, juda ko'p vatandoshimiz bilsa kerak. Oybek Tog'a degan kanal bor. Men bunday qiladiku, masalan, translyatsiyalar yo'q qolgan paytlari hamla qiladiku, sizlar bilan Oybek Tog'a deb. Shu blogerga bitta gapim bor-da mana juda ham yaxshi. Oldingi videorolikimni ham men hurmat bilan chiqarganim videorolikda, o'sha videorolik chiqarganimdan keyin oldingi kanali yopilib ketgan, adashmasam. Endi menga qarada. Sen odammisan yoki hayvonmisan? Ko'p ol bo'lsa hamda. Nu, bilaman, og'ir bo'tishi mumkin gaplarim. Qanaqadir Lekin sen çıkaradigan yolg'onchi videoroliklaringa mana musofirda yurgan vatandoshlarimizga mana shunchalik og'ir botadi-da. Chunki bu mag'ur narsalar hammasi. Bo'lmaydigan qayerdagi bir qanday desam, na bir ma'nosiz narsalar chiqaryapsan-da, to'g'risi. To'g'risi, manda kattasan, lekin men seni sansirashga majbur bo'ldim. Chunki senga hurmat qilib gapirsa, sen o'zingni osmon bilganingda, osmondan urib tushirishda yo'li borsan. Doğrusu da özü ötken sefer halkın kargışıya kalıp ötken sefer kanalın yapılıp gitti doğrusu. Bilmedim ben bu videoları körasam, körasam, biz zaten de körasam. Körmeyi her yer burasam ben. Ben sana sökmeyeyim ben, boş nasıl diyeyim ben. Şunca ki Özbek halkını kargışıya kalmadı. Ben sana şu yapayım. Şu sana yapayım, başka yapayım yok. Eğer bana yapayım diyorsa, beyim alır, atvet kılışayım mümkün, beyim alır. Mana mana shu yerda man. Shod Vlogs YouTube kanal. Bemalol 24 ming ta obunachimiz bilan seni bemalol kuta olamiz mehmondorchilikka. Agar atvetlaring, gaplaring bo'lsa. Agar yetsa duh. Duh yetsa. O'ylayman, yetmaydi o'ylayman. Sening boshqa gapim yo'q. Ishlaring omadsa. Oybek Tog'a. Ana shunaqa. Xo'sh azizlarim, uzr so'rayman barchalaringizdan. Bunaqa ozgina qo'pol, ozgina seriyozroq bo'lgani uchun, chunki bunaqa insonlarga shunaqa bo'lmasa, bular o'zini osmon tutib qo'yibdi-da, tepaga tutib qo'yibdi. Xo'sh azizlarim, endi 1-oktyabrdagi oddiy reyslar haqidagi ma'lumotlarga qaytsak. Azizlarim, barchangizga ma'lum, o'tgan safargi promoy efirimda aytgandim, O'zbekiston haqiqatdan ham 1-oktyabrdan boshlab avia qatnovlar, avtomobil qatnovlari va barcha chegaralarini ochmoqchi. O'zbekiston Respublikasining maxsus qarori bundan juda ko'p vatandoshim xursand bo'lgan. Lekin do'stlar, avia qatnovlar bilsangiz, ikkita davlatning o'rtasida tiklanadi. Ya'ni Rossiya bilan tiklanmoqchi bo'lsa, albatta Rossiyani ham o'sha ruxsati kerak bo'ladi O'zbekistondan Rossiyaga samolyot uchish uchun yoki Koreya yoki boshqa davlat bilan tiklash uchun ham albatta ikkita davlat o'rtasida muzokaralar bo'ladi. Barchangizga ma'lum, Rossiya va O'zbekiston o'rtasida ham muzokaralar ketadigandi. Ya'ni shu avia qatnovlarni tiklash haqida. Lekin Rossiya O'zbekistonga ijobiy javob bermadi. Nimagaki oxirgi 2 kun ichida Rossiyada 7000 dan oshib ketdi koronavirus bilan zararlanganlar soni. Bu albatta Rossiya uchun juda ham yomon ma'lumot desa ham bo'ladi. Shu sababdan Rossiya hozircha avia qatnovlarni tiklashga shoshilmayapti. Lekin Rossiyadan O'zbekistonga uchib ketish mumkin. Koronavirus infeksiyasiga test topshirgan holda. Buna qiyinchilik tug'dirmayapti Rossiyadan O'zbekistonga uchib ketish, lekin O'zbekistondan Rossiyaga kelish hozircha faqatgina davlat tomonidan bo'lib qoldi.
faqatgina davlat tomonidan. Davlat tomonidan qanaqa ishlarga jalb qilinishi mumkin? Ayollarimiz tikuvchilik, o'sha tikuvchilik katta-katta zavodlarga tikuvchilikka kelishi mumkin. Yoki qanaqadir upakovochnik zavodlarga kelishi mumkin. Shunaqa qilib shu ishlarga kelishi mumkin davlatimiz tomonidan faqatgina. Tashqi ishlar vazirligiga qo'ng'iroq qilib. Men Telegram kanalimga ham o'sha ishlar bor, ishlar ro'yxati bor, telefon qilib hamma raqamlari bor, telefon qilib so'rasalaringiz, davlat tomonidan kelsalaringiz bo'ladi, O'zbekistondan agar kirmoqchi bo'lsalaringiz. Lekin Rossiyadan O'zbekistonga ketish uchun unchalik qiyinchilik bo'lmayapti, faqatgina o'sha koronavirus infeksiyasiga PCR test topshiriladi. 3 kundan iborat bo'lgan. Uchib ketsangiz bo'ladi. Ba'zi bir Rossiya aviakompaniyalari ham uchib ketishyapti. Men bitta obunachim 26 ming rublga bilet sotib oldi. Utair aviakompaniyasidan Pavlovsk vokzalidan sotib oldi. Uchib ketdi 2 kun 3 kun oldin. Shunga aytmoqchi bo'lganim, 1 oktyabrdan oldin ham Rossiyadan O'zbekistonga uchib ketmoqchi bo'lganlar bemalol o'sha PCR test orqali uchib ketsa bo'ladi. Lekin do'stlar, O'zbekistondan Rossiyaga kelmoqchi bo'lsangiz, shu sababdan 1 oktyabrgacha kutishingizni maslahat beraman. Agar 1 oktyabrdan keyin Rossiya ijobiy javob bersa, albatta O'zbekiston bilan Rossiya o'rtasida aviaqatnovlar tiklanadi. Xo'sh azizlarim, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yangiliklarim, ma'lumotlarim, umidlaymanki, qanaqadir yordami tegdi. Shulardan iborat edi videodan boshdagi ozgina qo'pollik, seriozlik uchun sizlardan uzr so'rayman. Sizlardan uzr so'rayman. Ana bu atvet qilgan insondan emas, u agar odam bo'lsa tushunib yetadi. Xo'sh azizlarim, sizlar bilan har doimdek Shot Vlogs kanali bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling azizlarim. Sog'omon bo'ling.